मेरा जूता है जापानी ये Dam o'tqiz. Dadang kelyapti-ku. Yashir. Salom alaykum. Qo'rqmang, adamchisi xotirasini yo'qotadi. Salom alaykum. Uyingizni qidiryapsizmi? Ha? Mana uyingiz. Siz kimsiz? Xotiningiz. Uyni qanday topib keldim? Uyni siz topib kelmadingiz. Men sizni topib keldim. A bo'pti, завтрак qilaylik, u bu narsa ber. Qanaqa завтрак? Shom bo'ldi. Rostdan xotira yo'qoladimi? Qo'shnini uyida nima qilayotgandingiz? Assalomu alaykum. Qo'shnini uyida nima qilayotgandingiz? Uyingizda bir kungina qolib tursam bo'ladimi? Boring, ey. Rahmat. Dadang tap-tayyor bo'lib qolibdi. Hozir yana o'tib ketadi. Uyalmaysizlarmi? Amaki, hammasini tushuntirib beraman. Qizni dadasi bilan gaplashib bering. Mayli. Tanimayman-da. Lekin unaqa yurmalaring. Ichibdilar. Qani bir kelinimiz otasi duo bersin a. Keyin ha. Jiyanim borgan joyiga toshday qotsin. Ozroq ichuvdim-da, kim to'y bo'lyapti? Men kimman, men kimman?